Erkin Vohidov o'zlarining so'z latofati kitoblarida ustoz otangdan ulug' degan maqolni juda chiroyli sharhlaydilar. Keling, biz fikrimizni mana shu maqolni sharhlash bilan davom ettiraylik. Ustoz otangdan ulug' degan maqolni kim yaratgan? Ustozni boshiga ko'targan xalq yaratgan. Ustozni boshiga ko'targan xalq va dono xalq yaratgan. Endi qachonki dono xalqni yaratgan asarlari taftish qilina boshlanar ekan, demak qayerdadir noqulay vaziyatlar paydo bo'ldi. Hozirgi paytda Erkin aka ham yozdilar. Ustoz otangdan ulug' degan maqolni ustoz otangdek ulug' degan Tahrir maqol bilan qilishdi. o'zgartiruvchi, taftish qiluvchilar bor. Endi fikrlaylik. Ustoz otangdan ulug' bu maqol birinchidan. Ikkinchidan, ajdodlardan qolgan meros. Uchinchidan, xalq og'zaki ijodining namunasi. Mana shu jihatdan olganda siz yoki men shu maqolni o'zgartirishga haqqimiz bormi, yo'qmi? Haqqimiz yo'q. Endi bular aytishadiki, ustoz har qancha ulug' bo'lmasin, otadan ulug' bo'lmaydi degan jo'n tushunish bor-ku. Holbuki maqol mubolag'aga quriladi. Maqolda bir ramziy ozgina bo'rtirish bo'lishi kerak. Lekin o'sha sof mantiqdan kelib chiqib tahrir qilishyapti. Ana shu mantiq millatni falokatga olib boradi. Jo'nlashtirish mantiq. Jo'nlashtirish. Ustoz otangdan ulug' deganda maqolni aytuvchi odam otani pastga urayotgani yo'q. Ota dunyodagi hamma insonlardan ulug' bo'lganligi uchun ham ustoz otangdan ulug' deyilyapti.